Tabiatni asrash, atrof muhitga g'amxo'rlik qilish tuyg'usi eng avvalo bolalikdan, bog'chadan boshlanadi. Yurtimizda jajji bolajonlarga ekologik tarbiya berish, ularda tabiatga mehr uyg'otishga alohida e'tibor qaratilyapti. Samarqandda o'tkazilgan amaliy trening ham aynan shu mavzuga bag'ishlandi. "Kichik qadamlar – katta o'zgarishlar" deb nomlangan ushbu loyiha Ta'limni rivojlantirish markazi hamda viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi hamkorligida tashkil etildi. Hozir shu haqida. Ushbu trening maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarining bolalarda ekologik tafakkur, tabiatga mehr-muhabbat va atrof-muhitga mas'uliyatli munosabatni shakllantirishga oid amaliy ko'nikmalarni rivojlantirish, shuningdek, hududlarda kaskad usulida treninglar tashkil etish uchun trenerlar salohiyatini oshirishga qaratildi. Tadbirda viloyatdagi tayanch maktabgacha ta'lim tashkilotlariga biriktirilgan tarbiyachilar ishtirok etdi. Shuningdek, Ta'limni rivojlantirish respublika ilmiy metodik markazi mutaxassislari tomonidan bolalarda ekologik savodxonlikni erta yoshdan shakllantirish hamda atrof muhitga mas'uliyatli munosabatni rivojlantirish masalalari yuzasidan tavsiyalar berildi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari ishtirokida ekologik tarbiyaga oid amaliy mashg'ulotlar tashkil etilib, ilg'or pedagogik yondashuvlar namoyish qilindi. Tadbirning amaliy qismida ishtirokchilar guruhlarga bo'linib, bolalarda ekologik madaniyatni shakllantirishga qaratilgan innovatsion metodlar asosida mashg'ulotlar o'tkazdilar va o'zaro tajriba almashdilar. Bolajonlarda ekologik madaniyatni shakllantirish mavzusi asosida seminar trening o'tmoqda. Respublikamizdan ustozlarimiz kelib, o'sha bolajonlarimiz bilan amaliy tajribalar asosida ularga ekologiyani qanday asrab avaylash, tabiatimizga qanday munosabatda bo'lishimiz, chiqindilarni qanday, chiqindilardan foydalanishimiz haqida amaliy tushunchalar berildi. Ustozlarimiz tomonidan berilayotgan bunday tushunchalar albatta bolajonlarimizga o'sha vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantiradi, ularda o'sha ilk qadamlaridan boshlab ekologiyani asrab avaylashga, undan qanday foydalanishimiz kerakligini ularda shakllanib boradi. Bugungi kunda o'sha ekologik madaniyatni shakllantirish juda muhim omillardan biri bo'lib sanaladi, ya'ni maktabgacha yoshdan boshlab o'sha bolajonlarda ekologik tarbiyani singdirib borishimiz kerak. Bunday yoshda bolajonlarda o'sha mas'uliyat hissi rivojlanib boradi. Shu bilan birgalikda o'sha mas'uliyat hissi, o'sha vatanparvarlik, o'sha ekologiyani asrab avaylash, suvdan qanday foydalanish kerakligi, o'sha chiqindilarni ko'chada ko'rganimizda ularni yig'ib olishimiz kerakligi haqida ularda o'sha mas'uliyat hissi uyg'onib boradi. Mazkur tadbir maktabgacha ta'lim tizimida ekologik ta'lim samaradorligini oshirish, pedagoglarning kasbiy kompetensiyalarini rivojlantirish hamda yosh avlodda tabiatga mas'uliyatli munosabatni qaror toptirishga xizmat qildi.